Bismillahirrohmanirrohim. Al-badalu badal. Va nav'un yusamma badalan. Va yana bir nav'iki uni badal deb ismlanadi. Mislu aliyun min vozi'un nahvi al-imamu aliyun. Ali lafziga o'xshagan mana bu jumladagi nahvni qo'yuvchi imom Alidir. Va aksara min jaddadal amirul qasra aksarahu. Aksara lafzi mana bu jumladan amir qasrni yangiladi ko'pini. Va ummalu min insarafa devanu ummaluhu. Mana bu jumladagi ummol lafzi ishxona ketdi ishchilari deganga o'xshagan. Iza qulta vozi'un nahvi aliyun fakalamuka tammul faidati. Agar sen nahvni qo'yuvchi Alidir desang, bas seni gaping ifodasi mukammal bo'luvchi so'zdir. Walakin idza qulta wazi'un nahwi al-imamu aliyun yakunu al-kalamu aqwa ta'siran fi nafsi as-sami'i wa amkana. Lekin agar aytsang nahvni qo'yuvchi imom Alidir desang, seni gaping eshituvchini nafsida ta'sirda quvvatliroq va o'rnashuvchiroq bo'ladi. Faka annaka nasabta wad'an nahwi li aliyin marratan bi unvani al-imamu va marratan bismi aliyin. Go'yoki sen nahvni qo'yishlikni Aliga 2 marta nisbat berding. Bir marta uning unvoni imom unvoni bilan va bir marta uning Ali ismi bilan. Falafzu aliyin fi hada tarkibi yusamma badalan. Mana shu tarkibda Ali lafzi badal deb ismlanadi. Va yatba'u ma qablahu fi naw'i i'robihi. Va u o'zidan oldingiga i'robda ergashadi. Fa huwa fi hadha al-misali marfu'un taba'an li lafzil al-imami al-marfu'i ala annahu khabarun. Bu misolda Ali lafzi raf o'qilgandir. Xabarlikka binoan raf o'qilgan imom lafziga ergashganligi uchun. Vazi'un nahvi muzof ilayhi bo'lib turib mubtado, al-imamu xabar. Aliyun lafzi imomdan badal bo'ladi. Va fi innal imama aliyan vazi'un nahvi. Mana bu jumlada albatta imom Ali nahvni qo'yuvchidir deganda mansubun taba'an lil imama al-mansubi ala annahu isma inna. Bunda nasb o'qilgandir. Innani ismiga binoan nasb o'qilgan imom lafziga ergashganligi uchun inna huruf mushabbaha deymiz. Al-imama ismi aliyan badal undan. Vozi'un nahvi muzof ilayh bo'lib turib innaning xabari. Va fi an-nahvu min wad'il imami aliyin. Mana bu jumlada nahv imom Ali qo'ygan narsadandir. Majrurun taba'an lil imami al-majruri ala annahu muzafun ilayh. Jar o'qilgandir. Muzofin ilayhlikka binoan jar o'qilgan imom lafziga ergashganligi uchun edilar. Bu misoldagi vaza'a ya'ni asos solmoq, ya'ni nahviga asos soluvchi imom Alidir degani bo'ladi. Va mislu zalika yuqalu fi. Mana bu misollarda ham shunga o'xshash aytiladiki, jaddadal amirul qasra aksarahu. Amir qasrni ko'pini yangiladi deyiladi. Jaddada fe'l, al-amiru fa'ili, al-qasra maf'ulun bih. Aksarahu bu maf'ul bihga ergashib nasb o'qilyapti, badaldir. Wansarafal divanu ummaluhu. Ishxona ketdi ishchilari. Wansarafa fe'l, ad-divanu fa'ili, ummaluhu fa'ilga ergashib devondan badal raf o'qilyapti. Illa annal badala yusamma في نحو المثال الأول مطابقا لأن عليا مطابق للإمام في المعنى. Lekin albatta birinchi misolga o'xshagandagi badalni ismlanadi mutobiqda badal deb. Chunki Ali lafzi imom lafziga ma'noda mos muvofiqdir. Va fi nahvil misal as-sani badalu ba'zin min kullin. Ikkinchi misolga o'xshaganlarda har biridan ba'zi badal, ya'ni badalul ba'z
ba'z badal. Lianna aksara al-qasri ba'zun min kullihi. Chunki aksara qasrning ko'prog'i har biridan ba'zisidir. Qasrni to'liqligidan ko'prog'ini deb aksarani badal qilib ajratilyapti. Va fi nahvil misali salisi, uchinchi misolga o'xshaganlarda badalu ijtimalin, badali ijtimol deyiladi, ya'ni bir-biriga bog'liqlik bo'lgan. Lima bayna divani va ummalihi min al-ijtimali al-munosabati, ya'ni devon ishxona bilan uning ishchilarini orasida bir bog'liqlik borligi, munosabat borligi sababli. Aslida ketgan devon emas, faqat unga taalluqlik, munosabati bo'lgan ishchilar ketdi deb o'sha misolda aytildi. Tamrinun mashq. Intiq bilafzi al-mu'izz sahihan fi hadhihi al-amsilati. Bu misolda mu'izz lafzini to'g'ri so'zla. Ansha al-khalifatul mu'izzu madinatal qohirati. Xalifa Mu'izz Qohira shahrini barpo qildilar. Ansha fe'l, al-xalifat fa'ili, al-mu'izzu xalifadan badal mutobiq. Madinatal qohirati muzof ilayhi bo'lib turib, ansha'aga maf'ulun bih. Innal xalifatal mu'izza awwalu muassisin lil davlatil Fatimiyyati fi Misra. Albatta, xalifa Mu'izz Misrda Fatimiylik davlatining avvalgi asoschisidir deyilganda, inna huruf mushabbaha al-xalifata ismi al-mu'izza bundan badal mutobiq nasblikda ergashyapti. Avvalu muassisin bu izofa bo'lib turib, innaning xabari. Lid-davlati jor majrur, davlatil muzof Fatimiyati mavsuf sifat, fi Misra jor majrur. Assasal azhara qoidu jayshil xalifatil mu'izzi. Azhar oliygohini xalifa Mu'izzning askarning qo'mondoni asos solgan. Assasa fe'l, azhara bu maf'ulun bih. Qoidu assasini fa'ili. Qoidu muzof, jaysh muzofin ilay. Jaysh muzof, al-xalifatu muzofin ilay. Al-mu'izzu xalifadan badal jar o'qilyapti ergashtirgan holda.